ko'pchilik qiynalgan, ko'pchilik och olmagan o'sha buyuk Apple ID'dan ro'yxatdan o'tishda bir ko'rib chiqamiz. Oralarda ko'pchilik ushbu Apple ID'dan ro'yxatdan o'ta olmagan. Shu sababli maslaga bu narsani hozir ko'rsataman. Apple ID apple.apple.com. Mana shu saytga kiramiz. Bu yerda mana apple.apple.com upravleniye Apple ID qismiga bosamiz. Va bizda mana bu oyna ochiladi. Bu yerda eng birinchi qilishimiz kerak bo'lgan ish YT bu kirish, создание bu yaratish azizlar. Bizda hozir agar avvalroq yaratgan bo'lsak, login parolimizni terib, YT uchotni zapis qilsak bo'ladi. Lekin birinchi marta bo'lganligi uchun ko'pchilikda создание yaratib olishimiz kerak. Shuning uchun создание Apple ID qismiga bosamiz. Создание Apple ID. Apple ID yaratish azizlar. Birinchi o'rinda bu yerda одного Apple ID достаточно для доступа ко всем сервисам Apple. Уже есть Apple ID. Найти его здесь деген, ya'ni bizga agar Apple ID bitta ochsanglar, Apple tomonidan taqdim etilayotgan barcha xizmatlarga o'sha bitta Apple ID yetadi deydi. Email qismiga ismimizni yozamiz. Familiya qismiga esa familiyamizni yozamiz. Strana, davlat, region. Bu yerga davlatimizni kiritib olamiz. Ya'ni O'zbekiston. Data rojdeniya, tug'ilgan sanamizni yozamiz. Va keyingi qismda bu yerga elektron pochta manzilini kiritishimiz kerak. Mana bu yerda bizga misol tariqasida primer qilib ko'rsatilgan name@example.com. Example bu misol uchun deyilgan. Birorta elektron pochta manzilimizni yozib olishimiz kerak. Bundan oldin ro'yxatdan o'tmagan elektron pochtamiz, ya'ni masalan, bundan oldin Apple ID ochgan bo'lsanglar, u narsani qabul qilmaydi. Masalan, mana bu Apple ID ni masalan kiritaman desam, этот адрес электронной почты недоступен. Выберите другой email. Bunaqa Gmail mavjud emas deb chiqyapti masalan. Aslida xuddi shu elektron pochta manzilim bor masalan. Shuni ikkita yillagini yozsam, buni bemalol qabul qilar ekan. Yoki Yandex'imizni yozsak ham bo'ladi, farqi yo'q. Faqat Gmail bo'lishi shart degani emas. Bu yerga login qismiga o'zimizni elektron pochtamizni yozamiz. Ishlaydigan, sababi ichiga SMS boradi, xabar boradi. Iloji bo'lsa mana shu elektron pochtalaringizni, yozayotgan elektron pochtalaringizni ichiga kirib olinglar. Masalan, Yandex deb yozdimmi, значит, men Yandex pochtamga kirishim kerak. Ya'ni Yandex pochta. Farqi yo'q. Ishlasa bo'ldi. Yandex pochtamizga kirishimiz kerak. mail.yandex.ru va bu yerdan o'zimni elektron pochtam Yandex'imga kirib olaman. Hozir menda elektron pochta manzilim ko'rsatilgan qism tayyor. Mana shu joyida mana shu elektron pochtamdan foydalanib kirmoqchiman. Shu sababli shuni kopirovat qilib har ehtimolga qarshi mana bu joyda o'rniga qo'yib qo'yamiz xolos. Qisqa aytdimiz. Parol qismiga esa parolimizni yozamiz. Mana bu yerda qo'yayotgan parollaringiz, e'tibor beringlar, ko'pchilik ana shu joyda xato qiladi. Qo'yayotgan parollaringiz ismlaringiz, familiyalaringiz, undan keyin tug'ilgan vaqtlaringizga oid bo'lmasligi kerak iloji bo'lsa. Sababi qabul qilmaydi. Shuning uchun parollaringizda tug'ilgan yil, sana, oy, kun, ism, familiyalaringizga oid bo'lmasligi kerak, qatnashgan bo'lmasligi kerak. Undan keyin требование к паролю qismida o'zi aytilgan o'sha 8 ta va undan ortiq simvollar ishtirok etishi, katta va kichik harflarning ishtirok etishi, hech bo'lmaganda bitta raqamning ishtirok etishi shart. Tushunasizmi? Mana shu qoidalarga rioya qilib parol qo'yishimiz kerak aslida.
Pastiga yana bir marta podverdit qismiga yana bir marta parolimizni yozib olamiz. Undan keyin strana qismiga o'zimizni davlatimizni tanlaymiz. Mana O'zbekiston va telefon raqamimizni kiritamiz. Va podverzheniye tasdiqlash qismiga o'zimiz xohlasak tekstovoy sообщение SMS tarzida, xohlasak telefonli zvonok xohlagan bittasini tanlashimiz mumkin. Masalan, SMS kelsin deymiz. Va продолжит qilishdan oldin ushbu rasmdagi kodni kiritishimiz kerak. Novi kodga agar bossak, yangi kod beradi. Agar juda ham tushunarsiz kod berilgan bo'lsa, novi kod qismiga bosib, yangi kod olishimiz mumkin. И продолжит qismiga bosamiz. Va xuddi shu jarayonlardan keyin для создания Apple ID подтвердите адрес электронной почты. Сообщение с кодом проверки отправлено на адрес ohumbeyofficial@yandex.ru deb bizga xabar keldi. Ya'ni siz Apple ID yaratish uchun hozirgina kiritgan elektron pochta manzillaringizga kelgan xabarni, SMS xabarni tasdiqlashlaringiz kerak. Bu uchun esa xuddi shu elektron pochtamizga kirishimiz kerak. Elektron pochtamizga kirsak, mana Apple vxodyashchini ichida Apple deb bizga Apple'dan xabar kelgan. Необходимо подтвердить адрес электронной почты для Apple ID. Ustiga bosib kirsak, bu yerda biz uchun xabar, ya'ni kod yozilgan. Mana shu kodni. Mana bu Apple ID yaratish qismiga qo'yishimiz, yozishimiz kerak bo'ladi. Va продолжить tugmasini bosamiz. Ko'pchilikda mana shu joyda neverni kod proverki deb keladi. Sabab nima? Sabab siz bundan oldin qo'ygan parollaringiz, ismlaringiz, familiyalaringiz, tug'ilgan oy, kun, yillaringiz qatnashgan parol qo'yilgan bo'lsa, mana shu joyda sizga telefon raqamlaringizga SMS yuborilmaydi. Shu uchun parollaringizni o'zgartirishlaringiz kerak. Mana shu joyda ko'pchilik xato qiladi. Shu sababli qo'yayotgan parollaringizga e'tibor bo'linglar. Ism, familiyalaringiz, yana bir marta aytayapman. Ism, familiyalaringiz, tug'ilgan kun, oy, yillaringiz aralashmagan parol bo'lishi kerak. Sizlarni shaxslaringizni tasdiqlovchi shaxslaringizni o'sha ma'lumotlari qatnashgan parol mumkin emas qo'yish. Undan keyin keyingi qismda для завершения настройки Apple ID подтвердите номер телефона. Введите код проверки, отправленный на номер. Sizlarni telefon raqamlaringizga kod keladi. Xuddi shu kodlaringizni terib, подтвердить qilishlaringiz mumkin bo'ladi. Demak, kod для Apple ID, Apple raqami, Apple deb sizga xabar keladi va xuddi shu xabarni 6 talik kod. Shu kodni kiritishimiz kerak. Kirganimizga yangi kelganmi? Har bir marta kirgan vaqtlarda yangi parol keladi. Kodni kiritib, продолжить tugmasini bosamiz va shu bilan biz o'zimiz uchun Apple ID yaratib olgan bo'lamiz aziz. Apple ID yaratish unchalik qiyin emas. Faqat bu yerda oddiy bitta narsaga e'tibor berish kerak. Подтвердить, tasdiqlash qismiga e'tibor berish kerak xolos. Telefon raqamiga kelgan SMSni tasdiqlash va elektron pochtaga kelgan xabarni tasdiqlash kerak. Keyin parolni aytilgan tartibda o'rnatsanglar bo'ldi. Mana Apple ID yaratdik. Agarda endi Apple ID ushbu Apple'imizdan o'sha Apple accountimizdan chiqsak Apple ID'ni va xuddi shu Apple ID'ga qaytadan kirmoqchi bo'lsak, Войти в учетную запись qismiga bosib o'zimizni Apple ID'mizni, ya'ni elektron pochta orqali yaratib olgan Apple ID'ni yozib olamiz.
parol kısmına koyuyan parolumuzu kırtamız. Ve şundan sonra bizim telefon rakamımızda tasdiqlovchi xabar jo'natiladi. Sobshenie. Sobshenie s kodom proverki otpravlena na nomer 07, oxiri 07 raqamiga. Vidite kod, chtobi prodoljit. Davom etish uchun xuddi shu telefonga jo'natilgan xabarni kodni kiritishimiz kerak. Yana bizga Apple tomonidan SMS keladi. Kod для Apple ID не делитесь кодом ни с кем. Kodni terganimizdan keyin yana Apple ID o'zimizni Apple akkauntimizga kirishimiz mumkin bo'ladi.